Har soatda, har daqiqada, har soniyada umrning oxirigacha hamroh bo'lish muhabbatli turmushning haqiqiy ma'nosi hisoblanadi. Hozir qo'ng'iroq qilsangiz, Yevropaning sevishganlar qo'l soati atigi 120 ming so'm evaziga xarid qila olasiz. Ota-onangizga sovg'a qiling, yoringizga sovg'a qiling, do'stingizga sovg'a qiling. Ularga bo'lgan mehringizni namoyon qiling. Ular bunga arziydi. Hozir qo'ng'iroq qilsangiz, atigi 120 ming so'm evaziga bir juft sevishganlar qo'l soatini xarid qilishingiz mumkin. Ushbu sevishganlar qo'l soati Yevropaning soat ishlab chiqarish hunar san'atiga vorislik qilib, ajoyib sifatli o'zak ishlatilgan. Vaqt ko'rsatishi to'g'ri. 8 ta olmos tosh ko'zni chaqnatadi. Soat shisha yuziga tiniq marvarid ishlatilgan. Qirilishga chidamli. Juft taqvim o'rnatilgan bo'lib, hafta va kun sonini bir qarashda bilish mumkin. Soat qismiga vakuumli havo berish hunar san'ati qo'llanilgan. Qatlamli yorqin silliqlangan bo'lib, uzoq vaqt taqilsa ham rangi oson o'chmaydi. Soat tasmasiga odatiy dizayn loyihalangan. 30 metr chuqurlikdagi suvdan saqlanish tajribasidan o'tgan. Mustahkam material ishlatilgan. Suv o'tkazmaslik unumi yaxshi. Kundalik turmushdagi suvdan saqlanish ehtiyojingizga mos keladi. Hozir qo'ng'iroq qilsangiz, Yevropaning sevishganlar qo'l soati atigi 120 ming so'm. Ajoyib sifatli o'zak ishlatilgan. Vaqt ko'rsatishi to'g'ri. Juft taqvim o'rnatilgan, suv o'tkazmaydi. Qirilishga chidamli, oson sinib ketmaydi. Hozir qo'ng'iroq qilsangiz, atigi 120 ming so'm evaziga bir juft sevishganlar qo'l soatini xarid qilishingiz mumkin. Soni cheklangan, yana nega ikkilanasiz? Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.